Jentirachilar hozir meni so'ksanglar ham, lekin shu ishni eng to'g'ri ish deb aytmoqchiman. Nimaga degan savol, shoshmay turinglar xulosa chiqarishga. Jentira to'g'ri pulga so'yishi, boshqacha mashina bo'lishi mumkin, lekin aynan o'sha Jentira pachonlanishga loyiq edi. Chunki unda kardinarli chexoli yo'q edi. Bo'lib ham 1.150.000 ga 5 ta narsa mujassam bo'lgan set yo'q edi. Agar bo'lganda achingan bo'lardim. Setni bitta tanishtirib chiqaman. Cobalt mashinasiga shunaqa set qilganimizda Jentirachilar bizagacha deyishgan edi. Mana sizlarga ham xuddi shunaqa set yana takroriy ravishda. Hozirdan aytib o'taman, bu chexol kojali emas, materialli Alfa modeli, undan tashqari yana 4 ta kardinarli firmenniy mahsulotlari. Birinchi o'rinda xuddi shunaqa Alfa chexoliga o'xshagan Alfa yostiqchasi, o'rtasi alkantarali bo'ladi. Keyin bir hafta shunday turib beradigan firmenniy uncha-munchasini yoraverayotgan, choyini ichiraverayotgan mana shu balon qoraytiradiganimiz. Keyingisi ikki xil, kuzov uchun alohida, salon uchun alohida chiqadigan mikrofibra sochiqlari. O'zi razmerlari ham ikki xil bo'ladi. 50.000 atrofida magazinlarda sotiladigan Mercy parfyumi, ya'ni osvejitili shunday sizlarga atigi 1.150.000 so'mga berib yuborilyapti. Bu narsadan foydalanib qolish kerak. Kardinarli rasmiy showroomlari, hamkorlik do'konlariga tashrif buyurib xarid qilib olinglar. 1 yil kafolati ham bor yetmaganiga. Hammanglarni Kardinarli barcha hamkorlik rasmiy do'konlarida kutib qolamiz va bu videoni Jentirani o'sha ustiga eskalatorda nimadirda bosishganda achingan do'stingizga jo'natib qo'ying. Jentira baribir Jentira.